Rivoyat qilishlaricha qadimda bir kishi kun o'tuni ibodatda, roza va Allohga tasbih aytish bilan band bo'lib, ibodatlardan qalbi huzur topgan ekan. Bir kuni tushida shahardagi do'kondorlardan biri undan ham ibodatli, taqvodor ekani va undan o'rnak olib, ko'p narsalarni o'rganish kerakligiga ishora bo'libdi. Obid kishi erta tongdan do'kondorni izlab yo'lga chiqibdi. Axtargan kishisini xaridorlar bilan gavjum do'konda juda band holda ko'ribdi. U qo'li qo'liga tegmay savdo qilar, mollarni sotardi. Obid kishi uni chetdan kuzatibdi. Ammo do'kondordan ibrat oladigan biror narsani ko'rmay hayron qolibdi. Balki tushimni to'g'ri ta'bir qilmagandirman degan xayolga ham boribdi. Shunday qilib peshingacha o'sha yerda bo'libdi. Namozdan keyin do'kondor peshtaxta ortiga, obid odam chetdan uni yana kuzatishda davom etibdi. Nihoyat asrga yaqin xaridorlar biroz kamaygach, do'kondor ertalabdan buyon uni kuzatayotgan kishiga muloyimlik bilan salom berib, "Birodar, biror narsa xarid qilmoqchimidingiz?" deb so'rabdi. Obid kishi ham o'z navbatda salomga chiroyli alik olib, maqsadni aytibdi va ko'rgan tushining hikmatini bilganini kelganini aytibdi. Shunda do'kondor, "Buning uchun bir ish qilishingiz kerak" deb uning qo'liga kichkina likopchaga solingan sinopni tutqazibdi. Yarim soatda ko'chaning u boshidan bu boshiga sinopni to'kmay borib kelasiz. Ozginasini to'kib yuborsangiz ham mendan hech nimani eshita olmaysiz. Obid kishi qo'lida likopcha bilan ko'cha boshiga qarab yugurmoqchi bo'libdi-yu, ammo shunday qilsa, sinop to'kilib ketishini o'ylab sekin yura boshlabdi. Oradan bir necha vaqt o'tib, yarim soatda do'kondorning yoniga yetib borish kerakligi esiga tushib, imkon qadar tezroq yura boshlabdi. Yugursa sinop to'kilishini, sekin yursa vaqtni boy berishni o'ylab, ming mashaqqatlardan nihoyat aytilgan vaqtda do'kondorning yoniga yetib kelibdi va "Mana, aytgan shartingizni bajardim. Endi va'daga muvofiq ko'rgan tushimning ta'birini menga aytib bering" debdi. "Yaxshi, aytganim bo'lsin. Ko'chaning u chetidan bu chetiga yetib borguncha necha marta Allohni esladingiz? Tasbih aytdingiz. Esingiz joydami? Siz menga shunday topshiriq berdingizki, butun fikru xayolim qo'limdagi sinopni eson-omon yetkazib kelishda bo'ldi-ku" deb yuboribdi. Do'kondor tabassum qilib, "Birodar, ko'rdingiz. Do'konimdan odam uzilmaydi. Doim savdo avjida. Ammo qanchalik band bo'lmay, bir soniyaga ham Allohni yodimdan chiqarmayman. Undan qo'rqaman. Xaridorlarning haqqiga xiyonat qilmayman. Ularga yaxshi munosabatda bo'lishga va halimlik bilan gapirishga harakat qilaman. Qayerda va qay holatda bo'lmay, fikru zikrim hamisha rahimli va mehribon zotda bo'ladi. Men tushingizda berilgan ishorani shunga yo'ydim" degan ekan. Roviydan rivoyatlar.